Örtümün gülüldü, kül oldu ki bana. Ahvalı kül oldu ki. Bana şunca ahvalı yığılıp durup biz, reken ha hiç kimge hiç karakayı çağırayam yok, yardımam yok. Bette bana şunca halk var, halk durup da, reken bizge plan kereyemez. Lekin qazaq qo'ymayapti. Yerlarda odamlar yotib yerlarda. Bir qatdan bir nafiq odamlar yotib turganlar. Mosga so'rmasa, yerlarda yotibmadi. Quluq qolmadi. Quluq qolmadi. Beringlar deb bir og'izda aytamiz. 10 kundan beri yotibmiz deb aytdik. 10 kundan beri. Mana 10 kun bo'ldi, hali hech kimga yordam ham bermaydi. Hamma och. Bitta suv olib keladi. Suvning narxi 18 so'm bo'lsa 150 so'mdan sotyapti. Hech kim olib ichganing qurbati yo'q bitta bularda. Prezidentimizdan so'raymiz. Prezidentimizdan iltimos qilamiz, yo'l ochib bering. Iltimos qilyapmiz. Prezident hamma yordam beryaptilar. Lekin prezidentga o'xshab konsulda odamlar hech kim ishlagan yo'q. Prezidentga o'xshagan odam bo'lgan yo'q hech kim. Hammasida bo'lmadi, yana 4 tadan odam bor. Bolalarimiz ochga qoldi. Qiyinchilikda ahvolda bo'lib. Bolalarimiz ochga qoldi. Yegani pulimiz yo'q, ishlatgani yo'q, nonimiz yo'q. Hech bo'lmasa ro'zani kunidan bitta inson qilinglar odamlar. Gapiring. Kel. Yo, gapiring bemor. Assalomu alaykum, hurmatli muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Muromonovich. Biz Rossiya shahrining turli xil shaharlaridan Samaraning Mashakova degan chegara postiga yig'ildik. Bu yerga yig'ilgan qariyb 500 ga yaqin kishi shu kishilarning hamma iltimos qilmoqda. Bizga qo'shni Qozog'iston Respublikasidan o'tib ketadigan vaqtinchalik yoki bo'lmasa bir martalik bir yo'l berishingizni barchaning nomidan iltimos qilamiz. Bu yerga yig'ilgan insonlar hammasi o'z kuchi bilan, o'zining mashinasi bilan va oxirgi pullari bilan shu yerga yetib kelgan. Qarz olib kelgan. Qarz bo'lgan, shofirga qarz. Ko'pchilikda qiyinchilik boshlangan. Biz O'zbekistonimizda epidemiya holati yaxshilanishini qancha qiyinchilik bilan bo'lsa ham biz sabr qilib kutdik. Lekin hozir Allohga shukr, Xudoga ming qatlar shukrki, O'zbekistonda virus haqida ijobiy yaxshi tomonlarga o'zgardi. Lekin biz ham ota-onamizning, oilamizning, bola-chaqamizning bag'riga qaytish uchun o'z vatanimizga qaytish uchun sizlardan iltimos qilamiz. Bizning ishimizda shu bir